oyligini olyapti ki nimaga pul olish kerak bular? Dilmira hocam, oq libos qasamiyat qilgan bular. Oq libos mana. Bugun sizni gapingizdan hammamizdan xulosa bugun qiladi. Mana doktor boshlig'i bugun o'zlari kelishib oladi. Qasam ichadim, boshqa qilib bugun xulosa qiladi. Ikkinchi bu narsa Yok yok, domla xulosa kerak emas. Domla xulosa kerak emas. Istifosini talab qilamiz bularni. Qani haliga bosh qotdi ayol, hoja aka? Quruq xonani hoja aka ogohlantirgan. Sizdan hisobot. Bo'ldi ogohlantirishdi bu yo. Nimasi bo'yicha hali opadan hisobot so'radik, hisobot berdilaring. Bir chaqaloqning o'limini orqasidan norozi bo'lganligi orqasi kengashda ko'rildi. Xulosa qilish kerak edi-da, bularga yetib kelmaganda, sizlar kelib biz hatto deputatlar oldida bo'ynimiz egildi. Hakim bizi tike turguzu koydu deyip aitmeyensiz de hoca ki. Yeti varmadı bunlar ki. Öyle şermende buldu. Zormuş. Hakimde kim durdu? Ay. Bana prezidentin vakili geldi. Ay. Zorayım olsa yaz. Yaz beni. Zorayım olsa yaz beni. Bak prezidentin vakili ben bak. Bana ayıbım sallar düşüp olur. Kula oluşayım. Ben ne zor aklıma geldim şu. Geceden beri okula geldim yok. O'zimni sovutolmayapman. O'zimni sovutib, bir kishiga o'zimni sovutib kelganim shu. Kecha kelganda yonib ketardi. O'zini uyma qo'shasi, tadris keldimi? Keldi. Tadir kelgan bo'lsa, hammasi hozir ariza yozadi. Ariza yozadi, boshqa bo'limlarga rotatsiya qiladi. 3 oy sinov muddati bilan o'tib ishlasa ishlaydi. Bo'lmasa men endi haqni to'xtatib qola olmayman. Bu olingan syomka video Furqat tumanida topildi. Furqat tumanida. Meni yozing, meni sizing. Ertaga 10 ta furqatlik. Endinga 100 ta furqatlik kelib, onangizdan quvib chiqaradi. Men javob beraman shunga. Hozir yaxshilikka xulosa qilingda, suyunchi pulini oldingizmi, videosi bormi? Yana 1-2 ta holat bor. Suyunchi pulini talashadigan noinsof. Qoram bo'lsin, noinsof qolingizni yig'izadigan noinsof. Noinsof furqatlik, noinsof. Çakırın hamas cevap versin. Çakırın merak kalıp çıkıyın. Atıkın merak kalıp çıkıyın. Atıkın. Atıkın. Sonra kendi bunları atıkın. Sarıma bak kuyun kuyun. Bari kirli içtimai. Öyle hoşgen bu sorun mesela. Atıkın merak kalıp kuyun oyun sokuyor. Utka hini beni kodunum derem. Konaksına kirip bu soru gel buraya. Ben de yedim ile kimliğine. Çıkıyla. Ben de kuyuya çıkıyorum. Ben de yapıyorum. Atıkın da çıkıyorum. Ularga tashlang. To'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Masjid kuni ham 2 ta masjidimiz bor. 2 ta masjid keladi. Nimaning ichi keladi? Nogironlikniki. Nimaning ichi keladi? Qatmanaqasi ham. Salomatlikniki.
videoga chiqqan opalarimiz. Pul talashadigan. Sizlar kimsizlar? Hozir Alimardon Kadir. Qani Kadiringiz? Chetdan keldim. Men sizga qarsa beraman hozirga. Ishlatam beraman. O'tirgan joyingizda, o'tirgan joyingizda shukr qilib ishlang. U ham bo'lmasam yo'q ko'plik. Xulosa qiling. Qani u jamg'armalar? Bozorda turgan bo'lsa, qutisini olib kelsin, marka qilsin. Bular 200 ming olib ketmasa, men aytsinman. Buni o'rniga tushmaydi. Men hokimman, men bilmas hokimligim. Bittasiga pul. Onam kelib, endi onam berib qo'yibdi. Men endi yo'q edim. Bittasiga yetmasa, onani topkirib, men do'lib qolib ketdim. Mana isbot, o'z xotinimni chaqiraman, mana isbot. Hokimligimni bilmasdan qilgan qilar. Men mayli dedim. Erta bahor deputatlar kengashida kechirim so'radingiz. Bir ayol kechirim so'radi sizlar orqasida. To'g'ri. O'sha ayol ham sizsiz. Rakatsiya bo'lar. Mani. Rahim shafqatim shu opalar. Rotatsiya bo'lib boshqa bo'limga o'tib, 3 oylik sinov muddati bilan vaqtincha ish boshlaydi. Ularda ham oilasi bor, mayli. Boshqa bo'limdan olib kelasiz. Qolonli bilan, buxgalteriyasi qani? Moliya qani? Moliya qani? Moliyani chaqiring. Menga nechta video qo'yish kerak bo'lsa kirib o'rganing, ayolsiz. O'rganing. O'rganing nechta video qo'yish, video kamera qo'yish kerak. O'rganing. Bo'ldi-da, 2 marta ham maytaga chiqdim. Bo'ldi-da, 2 marta ham maytaga chiqdim. Hurmatli meditsina xodimlari, muhtaram prezidentimiz oilalaringizni juda chiroyli ochib qo'ydi. Xalq norozi. Yana ham mana men misol uchun ijtimoiy soha bo'yicha deputatman. Mana shu yerga kelgan mana deputatlar hammasi keldi bugun. Bironta sohasilarda qa bo'lgan yo'q. Bironta soha shunaqa sharmandagarchilik holatiga kelgan yo'q. Sharmanda qildilar. Ayniqsa mana shu bo'lim. Mana hozirgasi bormi? Yana norozi qaysi aytdilar? Chirzadagi. Endi xirurgiyada bir ikki xirurgiyada ham bor. Xirurgiyada ham barohollik bor. Lekin aka kelyapsizmi? Lekin aka. Bular kechagi holatdagi sharmandachiligimiz biz men furqatli bo'lib mana shu kundan o'tib ketdi-da, furqat hokimi bo'lib mana shu kundan o'tib ketdi-da, men Farg'ona viloyati Furqat tumanida suv tutilini tayyorlayapti. Mana opalarimiz o'sha basharalar. Bu respublika sharmanda bo'ldi. Hali o'tgan safar kengashda uzr so'ragan ayol ishlayaptimi, hozirga yotib ketdimi? Yosh katta, ushoq chiqsinlar. Ushami? Ushoq ayol chiqsinlar, o'sha raddonda sizlar o'sha o'tganda kechirib so'ray. Deputat sifatida gapiring. Rustam aka siz gapiring, Nuroniy. Domla sizga gapirib oling. Gapirsin. Chaqiring o'sha nima sana bor. Yo'q. Rustam aka, endi gap mana qarang. Furqat tumani qizil hudud. Men xalqdan kechirim so'radim. Hisob ko'tarishimiz kerak. Har bir sohada o'zgartirish qilishimiz kerak. Endi gap achiq bo'lsin. Men mana o'qiganman, ikkita diplomim bor. Men o'zimga kelganim yo'q, men kechirim so'radim. Rustam aka, mani ham g'ururim bor, mani ham nafsoniyatim bor. Men borsam hatto yaxshi ishda ishlayman. Vaqtida oilamni xabar olaman, farzandimni tarbiyalayman. Lekin vaqtida hozir oilamni xabar olganim yo'q. Shu tumanni ko'tarib yuribmanmi? Sog'lig'im ketyapti, umrim ketyapti. Yo, men shu xalqni ko'taraman deb kelganman, bular ham nohisoblar ham hisob qilish kerak-da, davlat boyligini olib, opa. Opa, to'g'ri. Ishchilar Nuroniy jamoasi. Achchiq gapiring, Ulug'bek gapiring. Faqating ijtimoiy tarmoqda. Bo'ldi endi. Hammamizga ma'lum, mana shu yurt boshimiz bugungi kunda mana shu shifokorlarga bo'lgan e'tibor, hurmatni hech qachon ko'rmaganmiz biz murojaat. Lekin bu hurmatni suiiste'mol qilishlik bu xiyonat bo'lsa kerak. Avvalambor shariatga ham to'g'ri kelmaydi. Shariatda ham bu narsa qoralangan. Birovni norozi qilib olishlik endi u to'g'ri gap aytish kerak. Qabani vayron qilishga to'g'ri keladi. Siz qilayotgan ish menimcha xalqni rozi qilib, chiroyli qilib, ulardan roziligini olsalar yaxshi bo'ladi. O'tgan yig'ilishda biz gaplashib o'tganmiz. Dilmurojon hozir yonib kuygani 2-3 marta chiqib ketdilar. Hech qaysi tumanda chiqqan yo'q. Ayniqsa hozirgi kunda prezident bilan to'g'rilikka so'xlaydi. O'zi zo'rg'a turgan tumanlardan bitta. Bu ba'nisi Dilmurojon vayron bo'yotgan vaqtda rayon tashkil bo'lgan. Yo'q, menga qarangda. Beshin ag'ida qolgan daryoda paxta choparmidi? Chopardi. Paxta terarmidi?
Dalada yürür müdür? Devlette aylık günü oluyorsan klasan dedim. Aytılar mıdır? 3 yıldan beri yurtu başımızga rahmet. Dalaga çıkmıyordu. Oppoq kiyinler, kelar. Nima deydi fuqarolardan? Oyligini olyapti, nimaga pul olishi kerak ular? Dilmir hocam, oq libos qasamiyat qilgan bular. Oq libos mana. Bugun sizni gapingizdan hammamizdan xulosa bugun qiladi. Mana doktor boshlig'i bugun o'zlari kelishib oladi. Qasami chardim boshqa qilib bugun xulosa qilar. Ikkinchi bu narsa Yo, domla xulosa kerak emas. Domla xulosa kerak emas. Istibosini talab qilamiz bularni. Qani haliga yosh qatta ayol, hoja aka? Urug' xonani hoja aka ogohlantirgan. Sizdan hisobot. Bo'ldi ogohlantirish to'g'ri. Nimasi bo'yicha hali opadan hisobot so'radik, hisobot berdilaring. Bir chaqaloqning o'limini orqasidan norozi bo'lganligi orqasi kengashda ko'rildi. Xulosa qilish kerak edi-da, bularga yetib kelmaganda, sizlar kelib biz hatto deputatlar oldida bo'ynimiz egildi. Hakim bizi tiketir yüzü koydu dedim. Aytmagansiz da hoca ke. Yetib olmadı bunlar. Öyle şermende buldu. Zormuş. Arkayında kim durdu? Ay. Bana prezidentin vakili geldi. Ay. Zorayım olsa yaz. Yaz bana. Zorayım olsa yaz bana. Bak prezidentin vakili ben de. Bana ayıbını sallardı şu kulağı. Kulağı şey. Ben ne zor aklıma gelmedim şu. Keseden beri okula gelim yok. O'zimni sovutolmayapman. O'zimni sovutib bir chiqdi, o'zimni sovutib kelganim shu. Kecha kelganda yonib ketardi. O'zini umuman o'shasi tadris keldimi? Keldi. Tadir kelgan bo'lsa, hammasi hozir ariza yozadi. Ariza yozadi, boshqa bo'limlarga rotatsiya qilasiz. 3 oy sinov muddati bilan o'tib ishlasa ishlaydi. Bo'lmasa men endi xalqni to'xtatib qolarmayman. Bu olingan syomka video Furqat tumanida topildi. Furqat tumanida. Meni yozing, meni chizing. Ertaga 10 ta furqatlik. Endinga 100 ta furqatlik kelib, onangizdan quvib chiqaradi. Men javob beraman shunga. Hozir yaxshilikka xulosa qiling-da, kuyunch pulini oldingizmi, videosi bormi? Mana bir ikkita holat bor.